Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Uyma-uy YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Sizlarga har doimgidek hashamat dunyosini ko'rsatishda, sizlarga O'zbekistonimizning Toshkent shahrining eng eksklyuziv uylarini ko'rsatishda davom etamiz va bugun juda ham bitta qiziqarli kvartiraga mehmon kelganmiz. O'zi 3 kun oldin bu kvartirani biz Instagramga syomka qilmoqchi edik va bu uyga kirib kelishim bilan menda srazu shunaqangi bitta hissiyot paydo bo'ldiki, yo'q, to'xta, buni Instagramga ola olmaymiz. Chunki uy juda ham chiroyli, uy haqiqatan ham o'ziga xos, remontlari, hamma narsasi необычный va buni YouTube ga bemalol to'liq qilib videosini yuklashimiz kerak edi deydi va sizlar uchun bugun o'rtoqlar biz 200 kvadrat metr kattalikdagi Gabus uylaridan birini sizlarga obzor qilib bermoqchiman va C2 manzilimiz Toshkent shahar. Shunda oldimda Hamid Olimjon metro, umuman qilib aytganda Toshkent shahrining markazi o'rtoqlar. Bo'lmasa birin-ketin sekin videoni boshlaymiz. Bu asosiy kirish eshigimiz va eshikdan kirib kelarkanmiz, biza kattagina koridorni ko'rishimiz mumkin. U juda ham keng, katta, yorug' va to'g'risi neoklassikani haqiqatan ham o'z ustalari ishlagan ekan. Neoklassikani ruhiyatini juda ham chiroyli bera olishgan haqiqatan ham va uyga kirib kelarkanmiz, bizani bu yoqda bunaqa yumshoq zona kutib oladi. Bu yoqda pastda oyoq kiyimlar uchun bo'ladi va juda ham uzun bu yoqda ko'rasizlar, garderob qilib ketilgan, shkaflar juda ko'p va bu yoqda har xil otseklar bor. Uzun kiyimlaringiz uchun, oyoq kiyimlaringiz uchun yoki kiyimlarni taxlab qo'yish uchun umuman katta qilib bu yoqni garderob qilib ishlatsangiz ham bo'ladi va o'ng qo'limizda bizani mana bunaqa fransuzskiy stildagi oppoqqina chiroyli eshik kutib oladi va bu eshikdan ichkariga kirarkanmiz, biza xonadonimizni oshxonasiga kiramiz. Bu yoqda televizor uchun joy tashab ketilgan. Bir vaqtda o'zida mana bu tabiiy toshdan qilingan astrovokimiz sizga biron bir oshxona ishlarini qilishda xizmat qiladi yoki-da 4 kishi o'tirib shu yerda maza qilib vaqt o'tkazishingiz mumkin. Eng qimmat nemetskiy bытовой texnikalar ishlatilgan. Bu yoqdagi santexnika ham o'ziga xos, необычныйлari qo'yilgan va eng qizig'i, agar xudo xolasa kelajakda bu uyni sotib oladigan bo'lsangiz, kenayimli ovqat qilganlarida qozonni olib, bu yoqdan suv to'ldirib o'tirishlari shart emas. Mana bu yoqqa ko'ryapsizlar, spesial shunaqa kran qilib ketilgan, o'ziga kerakli bo'lgan joyga shundoq направить qilib, ochib suvi qozoningizni to'ldirib, shu yerda o'zida ovqat qilsangiz bo'ladi. Na samom deli juda ham qulay narsa. Вытяжка, umuman qilib aytganda kuxnyada hamma narsa sifat va did bilan qilingan. Bu yoqdagi toshlar deysizmi, mebel deysizmi, maishiy texnika, hammasi haqiqatan ham chiroyli, gрамотно ishlangan va bu yoqqa esa kotelimiz bekitib ketilgan. Bu yoqda ko'rayotgan bo'lsangiz, uyning qon tomirlarini ko'rishingiz mumkin va albatta uyimizda teplый pol ham bor. Albatta lyustralarga alohida ahamiyat berib qo'yinglar, podsvetkalarga ahamiyat berib qo'yinglar. Juda ham необычный qilib yondashishga harakat qilishgan. Endi esa yuringlar, ichkariga sekin o'tib ketaveramiz va bizani birinchi bo'lib turib uyimizni umumiy sanuzeli kutib oladi va eng qizig'i bu xonadonning hamma yotoqxonalarida, xoh u bolalar yotoqxonasi bo'lsin, xoh u kattalar yotoqxonasi bo'lsin, har birida o'zini alohidadan sanuzeli bor va undan tashqari uyning o'zini umumiy sanuzeli ham bor. Men bu raqibinaga bitta ahamiyat bering, Bobur. Необычныйлigi vashshi maza qildim bor. Men bitta yana uzun qilib olib chiqishganda tepaga haqiqatan ham bu men uchun noodatiy, необычный dizaynerskiy to'g'risi rakvina bo'ldi. Bunaqani faqat oxirgi marta Dubayda ko'rgan edim, Toshkentda ko'rmaganman. Va bu yoqda sushilka, bu yoqda stiralka, hamma siz o'zingizni o'sha saqlashingiz mumkin bo'lgan maishiy hamma narsalaringizni mana shu joylarda ham saqlasangiz bo'ladi, chunki bu yoqda ham rosa ko'p joylar, yecheykalar mavjud va endi yuringlar sizlar bilan uyimizning asosiy qismiga o'tamiz. Oppoqqina chiroyli kafel bo'ylab yurib kelarkanmiz. Yana shunaqa katta, chiroyli, prям haqiqatan ham lyuks effektini berib turadigan mana shu kattagina eshiklar orqali biz living zonaga kelamiz. Bu yoqni biz mehmonxona deb ham atasak bo'ladi. Men bu mebelga bitta baho beringlar. Shu yerda o'zida bitta to'xtab, mana sizlarga hozir mebellarni bitta chiroyli qilib ko'rsatib ketyapmiz. Mebelning noodatiyligi, ranglarning uyg'unligiga, mana bu materiallarning teksturalariga har bittasiga albatta o'rtoqlar o'zingizlarning fikringizni yozib ketinglar. Agar sizlarga yoqsa, albatta izohlarda ham fikringizni qoldiringlar. Va bu yoqda siz
mehmonlaringiz bilan vaqt o'tkazishingiz mumkin. 8 kishilik chiroyli bu yoqda stulimiz bor. Bu yoqda ana shu hozirgi zamonaviy servant deb atashimiz ham mumkin. Bu yoqqa o'zingizni hayotingizdagi eng siz uchun muhim bo'lgan biron bir sovrinlaringiz yoki qimmatbaho aksessuarlarni shu yerga qo'yib qo'yishingiz mumkin. Va bu yoqda ham ko'rayotgan bo'lsanglar, mana shu devor bo'ylab juda ko'p bu yoqda отсекlar, yacheykalar bor. O'zingizni ehtiyojlaringizdan kelib chiqib, har bittasini kerakli narsalar bo'yicha ishlatsangiz bo'ladi va bu yoqda dam olish zonasi, yumshoqqina zona, o'tirib, divanlarda maza qilib, bu yoqda qahva ichib, siz televizor ko'rishingiz mumkin yoki mana shu yerda mehmonlaringiz bilan maza qilib vaqt o'tkazsangiz bo'ladi va hattoki uyni interyeriga va uyni dizayniga xos, mana bunaqa o'ziga xos qimmat soatlarni ham olib kelib qo'yishgan. To'g'risi, bunaqa soatni ilk marotaba ko'ryapman. Juda ham необычный, chiroyli va o'ziga xos haqiqatdan ham. Mehmonxonadan chiqarkanmiz, bizani yana uzun koridor kutib oladi va bu yoqda dekorativ elementlarga alohida ahamiyat berib qo'yildi. Uy egalari yangi Dyson'dan aynan havo tozalagichini va увлажнителini ham qo'yib qo'yibdilar va birinchi yotoqxonamizdan boshlaymiz. Xush kelibsizlar o'rtoqlar. Kirib kelishinglar bilan sizlarni chap qo'lda chiroyli bu yoqda zakalyonniy oynadan qilingan chiroyli garderob kutib oladi. Ichida albatta o'zini podsvetkalari bilan billa va bu yoqda juda ko'p kiyimlar sig'adi. Umuman kiyimingizni joylashtirish masalasi bo'yicha umuman переживать qilmasangiz bo'ladi va ichkariga kirar ekanmiz. Ichkarida kattagina yotoqxona. Bu yoqqa siz keyinchalik xohlasangiz qanaqadir chiroyli divan yoki o'zingiz uchun рабочий zona ham qilib qo'ysangiz bo'ladi, chunki позволять qiladi territoriya va kattaligini qarang. Spalning juda ham chiroyli va eng qizig'i mana bu oynani qaranglar, ko'pligini. Bu yoqdan kunduz kuni ertalab uyg'onganingizda shunaqangi chiroyli quyosh nuri tushadi, maza qilasiz, chunki oyna katta, keng va uzunasiga-da. Menga shunisi yoqdi. Bu yoqda ham lustralarga, mana bu mayda-chuda aksessuarlargacha uy egalari dit bilan yondashganlar va bu master bedroomimizning ham o'zini alohida sanuzeli bor. Bu yoqqa o'tadigan bo'lsak, bu yoqda sovuq ranglar, ya'ni seri, kulrang rangdan foydalanilgan. Mana bunaqa avtomatik o'zi ochiladigan siz tualetni ko'rishingiz mumkin va mana bitta betonli effektini beradigan matoviy o'rtoqli dushovoy kabinka. To'g'risi, mana shunaqa format o'zimga rosa yoqadi. Va prям maza qilaman. Qora bu yoqda ishlatilgan hamma santexnikalar, bu yoqda podsvetkani takoy limonnisini berib qo'yishgan. Menga rosa ham yoqdi birinchi yotoqxona. Yana bitta master bedroomimizni ko'rsatishdan oldin sizlarga bolalar yotoqxonasini ko'rsatib o'tmoqchiman. Bolalar yotoqxonasini syomka boshlanishidan oldin bundoq kirib tanishib chiqqanimizda operatorimiz Bobur mana shu yerda lekin bola bo'lib berardim dedi, chunki haqiqatdan ham bola bo'lib berishga arziydigan juda ham chiroyli yotoqxona. Ikkita bolajonimiz uchun mo'ljallangan, kravatkalari bor. Mana buni yumshoqqina takoy zo'r mebellarni ishlatib qo'yishgan. Bu yoqqa kelajakda ularga televizorlarni qo'yib bersangiz bo'ladi. O'zlari uchun kattagina garderob. Bu yoqda ham juda ko'p otseklar bor. Oyoq kiyimlarini qo'yadi deysizmi, kitoblarini qo'yadi deysizmi, kiyim deysizmi, hamma narsasi albatta sig'adi va bu yoqdagi devordagi alohida chiroqlarga, podsvetkaga, hammasiga albatta ahamiyat beringlar va uzungina katta dars qilishi uchun ham o'rtoqlar sharoitlarni qilib qo'yibdilar. Bu yoqqa kelib, o'tirib, bu yoqqa notebook ham qo'yib qo'ysa bo'ladi, kompyuter ham qo'yib qo'ysa bo'ladi va eng asosiysi chiroyli bu yoqda oyna bor va bu yoqdan ham quyosh tushib turadi. 3-yotoqxonaga o'tishdan oldin bolalar yotoqxonasini ham o'zini alohida sanuzeliga ahamiyat berib qo'yasizlar va bu yoqda dush va kabinka emas, aksincha vanna ishlatilgan. Vanna bu ham Instagramning juda ham chiroyli, akkuratnisini haqiqatdan ham takoy dizaynerskiy podxod bilan yondashib qo'yibdilar va siz bolalar yotoqxonasidan chiqarkansiz, albatta ko'zingiz mana shu panelga tushadi. Bu teplый polli paneli va har bitta xonada ahamiyat bergan bo'lsangiz, o'zini teplый poli bor. Uni nastroyka qilib siz xonani temperaturasini oshirib yoki tushirishingiz mumkin. Qishda bu ayni muddao. Endi esa kelinglar 3-kattalar yotoqxonasiga o'tamiz. Xonaga kirib kelar ekansiz, o'ng qo'lingizda mana shunaqa katta garderobniy siz bo'limni ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda ham boya aytib o'tganimdek rosa ko'p yacheykalar bor va mana bitta chiroyli aksessuarlar bilan qo'yib qo'yishgan. Keyinchalik siz o'zingizning ehtiyojlaringizdan kelib chiqib boshqa narsalarni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Televizor ixchamgina, bu yoqda andos ishlari uchun kenayimlarga hamma sharoit, kattagina chiroyli oyna, hamma narsa qilib ketilgan va bu yoqda ham spalnini ko'ryapsizlar, 2 kishi uchun keng, kattagina va bu yoqda ham sizga kattagina territoriya bor. Meni fikrim bo'yicha bu yoqqa pianino juda ham idealni yarashgan bo'lardi agar tim bo'lib u oppoq rangda bo'lsa va bu yotoqxonamizni ham
o'zini alohida sanuzeli bor. Bu yoqda dushvoy kabinka, chiroyli rakvina, xullas hamma sharoit, hamma go'zallik mana shu yerda mujassam. Endi esa videoyimizning eng go'shli va eng qiziq qismiga keldik. Mana shu xonadonimizning, koshonamizning narxi nech pul? O'rtoqlar, keling yana bir hozir lokatsiyaga to'xtalib o'tdik. Shundogina pastimizda Basri Baba C2 da joylashgan Hamid Olimjon bir qadam Gabus uylari, kvadratura 200 kvadrat metr, remontiga ahamiyat beryapsizlar, mebelga, bu yoqda ishlatilgan maishiy texnika, umuman qilib aytganda mahsulot sifati meni fikrim bo'yicha kadrda ham yaqqol ko'rinib turibdi. Va ushbu xonadonni siz bugungi kunda 459 ming dollarga xarid qilishingiz mumkin bo'ladi o'rtoqlar. Agarda sizga bu uy qiziq bo'lsa, kelib, ko'rib, o'z ko'zlarim bilan amin bo'lib, keyin xarid qilmoqchiman degan istak paydo bo'lgan bo'lsa, biz pastda telefon raqamlarini qoldirib qo'ydik. Siz esa albatta Uymu YouTube kanaliga obuna bo'lib, like bosib, albatta izoh yozishni unutmanglar. Tez orada ko'rishguncha salomat bo'ling.